Yigitler, bir tartamız mı? Brian, Thatch, portlatiler. Tartamız. Brian, seni gelin. Hiç sar yakınroq. Ramsey. Ramsey? Menga yaqinlashma. Yo'q, qo'lingni tekin. Men ismim Brian. Seni bu yerdan ozod qilaman, ammo sen oldin tinchlanishing kerak, tushundingmi? Hozir buni kesib tashlayman. Yur. Sir, we have an unidentified vehicle approaching. Yaqinroq kel, sakrash kerak. Yo'q. Vaqtimiz yo'q. Tezroq qochib qolishimiz lozim. Sakra. Menga qara. Agar sakramasang, hammamiz o'lamiz, tushundingmi? Shunday ekan, sakra. Qani bo'l. 1, 2, 3. Qana, xo'sh, xo'sh, xo'sh. Mahkam ushla. Thank you.